Dastlabki marrani respublikamizda birinchi bo'lib egallagan Xorazm vohasining azamat paxtakorlari. Bu oqshom biz sizlarni zo'r mehnatingiz va ulkan mahoratingiz tufayli yetishtirgan barakali oq oltin hosilingiz bilan, qo'lga kiritgan dastlabki zafaringiz bilan yana bir marta chin yurakdan muborakbod etamiz. Sizlarga plandan tashqari yana 50 ming tonnalik oq oltin topshirish yuzasidan olgan qo'shimcha sotsialistik majburiyatlaringizni tez kunlar ichida sharaf bilan bajarib, respublikamizning 6 million tonnalik ulkan xirmoniga yanada salmoqli hissa qo'shishingizga katta muvaffaqiyatlar, kuch-quvvat, sihat, salomatlik tilaymiz. Sen bilursan, nedir omad, ne erur baxt, Xorazm. Sen bilursan, paxta senga qadru qimmat, Xorazm. Paxta deb sen qancha chekding ranju zahmat, Xorazm. Xormayanda oliy himmat, Xorazm. Bizning dövrümüzde devran bulmagan Amusur hasri zarab şamında tarixde mundeyin xirmon bulmagan tarixde mundeyin xirmon bulmagan Quyosh yerga bergan nuriga rozi, bizga bergan suvga rozi, vatansizlik o'g'il qiziga rozi. Ofarin demovchi inson bo'lmagan vatansizlik o'g'il qiziga rozi. Ofarin demovchi inson bo'lmagan Nişanın ağlamga yayınar, dünyada senin dedi kan bulmagan Ak altın nişanın ağlamga yayınar, dünyada senin dedi kan bulmagan Salam güzel Toshkent şanlı ostonim, Sharqimizning oltin darvozasi senin. Güzel tecrübeler biz için ilham, senle baş boylashar polvon bulmagan senle baş boylashar polvon bulmagan
va yulduzga ham tikilar bir vaqt. Mana ishkandayin gumon bo'lmagan. Ay va yulduzga ham tikilar bir vaqt. Mana ishkandayin gumon bo'lmagan.